أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعلنا من الراشدين. أما بعد. Biz yuqorqi darsda namozning oldidagi farzlardan bo'lgan bir qancha masalalar ustida to'xtalgan. 6 farz bor. 6 farzning ichida masalan kiyimning va badanning pokiz bo'lishi, o'rinning pokiz bo'lishi, avratni yo'gash, qiblaga yuzlanish, niyat dedik-ama. Undan vaqt degan bir shart bor. Vaqti kirgan bo'lish kerak degan uni yuqorida o'tib bo'lgan. Navga hozir biz shu satrul avra degan shu farzda erlarning avratini bayon qildik, ayollarning avratiga keldik. قال المصنف رحمه الله تعالى وكذلك الأمة. Dedekning avrtimi er kishining avrtiga o'xshash. Ya'ni nadin nagisha deganda asli o'xshash olmaydi-ku. Ya'ni dedekningki er kishining o'xshash olmaydi. Lekin mana chek-chegirisi demakchi. Va bal awla. Ya'ni va kadalika alama degandan hozir dedekning avrti kindikning to'ridan tizg'ichi degan gap chiqdi mana. Lekin yani bu mazhab ma'rida qo'saq ko'ksi doirasini qotidi. Va bal awla degani ashyaning avrat bo'lishida bu erlar qarorida texmi avrat bo'lish kerak. Chunki bu shahvat qo'zg'aydigan o'rin ayol kishi bo'lgan ekan. Er kishining avrat bo'lgan yerda ash'arliq bu dedekning albatta avrat bo'lish kerak. Va batmuha qo'rsqi va zahruha dumbisi mushuma avrat albatta da qo'sqa degan dumbisi degan va ko'ksini shirkib tursin. Li'annahu mawdi'un mushtaha. Chunki bu o'rin mush araliqlar shahvat qo'zg'aydigan o'rin. Fa ushbiha ma bayna as-surrati var-rukba. Na'onikan bu kindik bilan tizning araliqiga o'xshash bo'ldi. Li'annahu degan shu kindikning usti bilan bo'yanning osti deydi-mi shuni? Kindikning usti bilan mo'rining bo'yanninki osti mushu araliq kindikning osti bilan tiz qadar araliqqa o'xshash. Kishilar shahvat bilan qaraydigan va ayda shahvat qo'zg'aydigan o'rin. Wal mukatabatu va ummul waladi wal mudabbaratu kal amati. Bularmi dedekning bir turlari. Mesela qara qul olsa qin deymiz. Al-qin. Hech qanday sifat yo'q qara qul. Dedek bu al-qin namasdan. Hamda mukataba deganimiz xo'jayin bilan ozod bo'lish uchun to'xtam tuzgan dedek. Qanday to'xtam tuzdi? Men sizga 2 yil ichida, masalan, 2 yil ichida 20 ming ko'y pul tepib beray. Ozod qilib o'tamlar, ma'qul. Buni hunur varmış ya maşinchi deymiz yoki kashtichi deymiz ya do'q tikadigan hunur bo'lsa, bu dedek o'zi ish ovqat qilib 2 yilda 20 ming ko'yni xo'jayin topshirsa, qulluqdan ozod bo'lib ketdi. Xo'jayin ozod qilib turdi. Ularga mushunda to'xtam tuzishgan dedek bo'lsa-mu, buning avrtimi shunda. Va ummul valad degan xo'jayinidan farzand ko'rgan dedek. Yani dedeklar ash xo'jayinga halol. İgdachilik sababidan halol, nikohsizlan. Aw ma malakat aymanukum dedi. Halol bo'lganki xo'jayin yaqin keldi. Xo'jayindan farzand ko'rsa, bu dedekning darajasi sal ko'tarilib ummul valaddir. Yani xo'jayindan farzand ko'rgan dedek aşı dedek tuqqan bola qanday bo'ldi? Huradan bo'ldi. Chunki bola degan ataning eng yaxshisi nisbat berilgan gap. Birisi hur, birisi qul olsa, hurga mansub qilinmas. Yani bu bolaninki manfaatini ko'zlashyapti, islom shunda belgilgan. Endi bolasi hur, xo'jayini, yani bolasining dadasi deylar, bu hur. Bu ayol hurlikka ilmashgan bo'ldi. Esloldadir. Eslolgan ekan, buni ikkinchi qatimni bu qulluqqa hech kim qaytarib o'tmaydi. Xo'jayinim buni sotamaydi, so'qlanmaydi, bizga berib o'tmaydi. Yani qulluqqa qat'iy qaytmaydi. Faqat xo'jayin hayotida xo'jayinga dedek bo'ldi. Xo'jayin o'lib qolsa,
o'zligidan azatlanib ketdi. Xo'jayinning o'limidan ham azatlanib ketdi. Müşün umulat deymiz. Ya to'lgandan keyin. Shuning avrtimi o'xshash demakchi. Wal mudabbara degan xo'jayini o'lib ketgandan keyin azatlanib ketadigan dedak deydi. Ya'ni xo'jayin nima deydi? Yaxshi xizmatini qilgan bo'lsa, yoki savob berishadigan bo'lsa, mendan keyin qilsang sen azat dedi. Ashunda deyilgan dedak mudabbara. Xo'jayin shunda o'lsa o'zligidan azatlanib ketadi. Mukataba Qur'oni Karimda kelgan. Fakatibuhum in alimtum fihim khayra. O qullar hech qanday sut yo'q qul. Uni satudi, ya'ni qulluq qoldi, miras qoldi, shunday. Lekin Mavla sutni sal o'zgarganlar xil darajaga, martabaga erishganlar. Ama shu qari qo'llanma bu. Amma dedi mutlaq, ha? Boshqachadan sifat qilgan bu dedak. Ya'ni qin degan ma'noda shu. Al-qinna. Bunda qaraydigan bo'lsak, ulamolarningki mushmasil tutgan qarashi 3 xil. Birinchi qarash bu ko'pchilik ulamolarning qarashi deyli. Bu dedakningki avrta ernikiga o'xshash. Kindikning to'yini tiz qadadi. Bu ko'pchilik ulamolarning qarashi. İmam Abu Hanifa uningga qatib mesela yillik qadar o'rinni qatdi. Nima? Abu Hanifa'ning gadi yengillidi. Endi jumhurninkida ko'ksimi o'rgatamasin buni. Bu baklan bir ig'ir gapda bu. Abu Hanifa o'tirdiq dedi. İmam Ibn Hazm Zahiri bu hur ayolniki o'xshash. Hur ayolning butun jismi o'rgat desang, butun jismi o'rgat bunimi. Yüzülen alkan sırtlısan, yüzülen alkan sırtıda. Yani bunda demek. Bu cumhurun delili nima? Ömer radıyallahu anhu bir dedekni, yani niqabni vagan, fırkini vagan bir dedekni körüp, "İkshifi ra'saki, la teteşebbehi bil harair" dedi. Hür ayollarga o'xshanma, peshona chivat dedi. Va shunga o'xshash anda rivoyat kelgan. Bayhaqi yoki Abdurrazzaq rivoyat qilgan voqealiklar. Nima uchun desa, bunun demak yo'g'ini dedaklar ko'chaga chiqib qolsa, xo'jayin ish ko'raydigan, sayakagin, munakagin deb chiqsa, fasiqlar, axloqsiz odamlar to'la yo'lda chaqchaq qilib, oldin to'sib oldigan bunda ish bo'libdi. Bular hur ayolga o'xshash kiyinib olsa, hur ayoldan ba'zisini dedaklab o'ylab qilib, hur ayollarni oldin to'sadigan chaqchaqlar ishlar bo'lib qolgan. Shunga Hazrat Umar bir ayolni qo'llash uchun shunda qilgan demakchi. Bu shu jumhurning qarashi. Bundan bu ko'pchilik olimlar masalan namoz o'qisimi, yog'li qatmaylar namoz o'qiydi deb qarashing. Dedekni. Ba'zilar yo'q, bu odatda namoz o'qishi u boshqa gap, lekin boshqalarni jalb qilish, fitna fasod sabab qilishlar u boshqa gap. Mesela İmam Taymiyan degan burun Arablarning dedeklari o'z chog'larida chiroyli, sahib jamol emasdi. Shunga bu xuddalaqa yashim qolgan mo'mayildek ular ruxsat qilinadi shunda. Uy ichida unda yerim kiyim kiyib xizmat qilish, tamoq yeyish, kirish bunday ishlar ruxsat qilinadi. Keyingi vaqtlarda islom futuhatlari kelib ketgandan keyin boshqa millatlardan turklardan bo'lamdi, rimliklardan bo'lamdi, shunda sahib jamol dedeklar kelgandan keyin bu sirtda shunda yursa, shunga sabab bo'lgan bo'g'achqa, shunga sabab bo'lashatdan uni cheklaymiz degan. Lekin shunda ayollarmi sirt chiqqan chaqda kiyinish kerak, lekin namoz o'qigan chaqda yani avrat emas, ortiq yeri avrat emas deb qaragan. Lekin hamma badani avrat deganlar Ibn Hazm Zahiri shu umum kelgan oyatlar bor. Ya ayyuhan nabiy qul li azwajika va banatika va nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. Nisa'il mu'minin mush dedakmi nisa'il mu'minin mu emasmi? Nisa'il mu'minin qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim qul lil mu'minat ashxtabam umum keldi. Bandishilikda Allah qulluq izhar qilishda shu dedakmi hur ilm o'xshash. Undan kim avratim o'xshash emas. Hatto boshqalarga fitna fasod jihatdan
yomon ta'sir berish yoki jamiyatda buzuqchilik sodir qilishda didakda ig'irroq. Chunki didaklar o'z vaqtida hozirgi zamonning naqshi usulchilari shu. Hozirgi zamondagi televiziya cho'lponlari, kino cho'lponlari o'z vaqtidagi shu didaklardan bo'ldi. Xo'jayinning oldida usul o'ynab, naqsha aytib, ko'nglash xo'jayinning va me'morlarning. Hozirgilar o'zining ixtiyorligi bilan tomoshabinlarning ko'ngli ochilgan, bunda shakli o'zgargan kasb xodimlari bo'lgan bular. İxtiyoriy ham, bir majburiy ham. Ular hozir mana televiziya cho'lponlar, naqsh cho'lponlar qanday chiroyli, ashunda chiroyliligini tanlab ekildi. Bunday fitna fasod avvalda ig'roq bo'ldi. Shuni Ibn Hazm Zohiri degan, "Kumak Mumaydim bizni akilla, undan direktning ashunda Said Jamoliddin akilla qanday fitna bo'ldi ekan" deb endi misol qo'yadi. Lekin endi Imom Ibn Hazm o'xshash deb qaragan bilan jumhur ulamolar Hazrat Umarning voqealigi sahih kelgan. Ash voqealik ham beshini ichvat degan. Beshini ichvat degan gap bor. Lekin ko'ksini maydonni ichvat degan gap yo'q uningda. U sahih bo'lsa-mu, beshini ichvat sahih bo'lsa-mu, lekin ma kindik qadar mayda va qo'saq tarafida u dil bo'lmaydi. Ham jumhur ulamolarning dil qilgani Ibn Hazmga qarata hamma tarafda o'xshash degan taqdirda bunda bo'lsa nikoh dedikmi, nikoh qilindimiz. Xo'jayinning nikoh qilmaydi. Lekin xo'jayin boshqa bir qulga, qo'shnisining quliga, og'inisining quliga, adashma shuning qulingga, ma'anataqinga bizning bahor kunini aprila deb nikohlab qo'ydilar. Qul dedikmi, nikohlashpa. Nikohlansa bu aslida hurg'on bo'lsa, erining qo'lida 3 taloq huquq bordi. Nima? Pul taloq qilmoqchi bo'lsa, qo'lda 2 taloq bilan bo'ldi. İddet tutib qolsa 3 hez tutamda. Lekin dedak 2 hez iddet tutdi. Talaqul amati sanatan va iddatuha haydatan. Bu endi asli 1,5 tush kerak. 3 bo'lsa 1,5 tushda. Lekin taloq bilan u iddatni yerim deb bunday hisobliqli bo'lmagan ekan 2 tushda. Lekin jazo masalan had 100 darra urdigan jazo olib qolsa, bu 50 qilib qoldi. Endi hammani bu hurga o'xshashtirsa, mana o'xshash deb baqamasa. Bu mundaroq. Lekin buningda shunda qarasak, ya o'xshash degan ash qarash jalliq shuda Ibn Hazmdan yoki yaqin dedak bo'lgan ekan, bu davomli qamdan keyin etdim, nima qildim deb unda qilinmaydi. Xo'jayinning xizmatida tamoqatni so'nmaydi, uyni tozalama bo'lmaydi, supimi so'nmaydi. Bundan ba'zi bilakki o'chiq qilishi, yog'li qatamay qilishi bunda ishlar bo'ldi desa Abu Hanifaning muvofiq chiqdi. Bularni Hazrat Umarning beshini ichib degan shay voqealik Abu Hanifaning dalil bo'lish kerak edi. Tamam? Uni maydonda ichib degan gap yo'q. Shundan bu dedakning avatdan adinakcha degan masalada xil qarash bo'ldi. Abu Hanifaning normal o'ttirlik qarash bo'ldi. Qala va jami'u badanil hurrati awra. Hur ayolning badanining yuzi bilan alqini bag'ish qadar shu ikki o'rindan boshqa ham yer avrat. Va jami'u badanil hurrati awra. Qala sallallohu alayhi vasallam al hurratu awratun mastura. Bunun delili müşahede ko'rsatdi. Al hurra awratun mastura. Ana bu hurra awratun mastura deb bunda kelmagan hadisda. Hadisdagina al mar'atu awratun fa idza kharajat istashrafaha ash-shayton deb kelgan. Hatta müşahede ismi sanad sahih deb turma kitobda. Batning ostida. Müşahede ismi ojiz. Nima uchun desa, bu kim rivoyat qilgan sizning ba'zi kitobda yozibdimi? Al mar'atu awratun degan. Ibn Mas'uddan kim rivoyat qilgan? Qatada. Qatada rivoyat qilgan buni. Qatada mudallis. Qatada mudallis. Bu an'ana qilib rivoyat qilgan. Yani hadis sahasida buni ojiz deymiz. Yani hadisdan sahih deb turgan bu boshqa yo'llar keldi-mi, lekin Tirmizining mush rivoyati Qatada orqali rivoyat qilingan bo'lsa, ojiz chiqadi. Bu ojizlik aniq. Ojizlik aniq. Nima uchun al-mar'atu awra dedi, tamam? Al-mar'a degan umumni bildirgan so'z. Ayol kishi. Dedekmi shuning ichida Alloh Hazrat Umar beshini ichib degan sahih keldi. Buni bilan taqsib qildi.
Al-mar'a degani butun hamma jismini avrat degandek bir mazmun chiqadi. Ya istisno qilmadi-ku, al-mar'a avrat degan. Agar bu shunda bo'lsa hamma jismi avrat deydigan dalolat qilgan bo'lsa, uni talashtash bo'lmaydi dedi. Sayyidullah bunda dalolat qilgan bo'lsa, shu bu hadismi ojiz. Qala illa wajhaha wa kaffayha. Endi Hanifi mazhabda kishining o'sha yuzi bilan qo'li beg'ish qadar avrat emas, boshqa butun badan avrat deb qardi. Bunun dalili qavli Taala va la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Zinnatlardan faqat shundan ko'rinib turgandan boshqani ochmasin dedi. Endi ko'rinib turgani qaysi? Bu shunda ulamolar ixtilof qilgan. İlla madar ko'rinib turgani qaysi? Hanifi mazhab odat ko'rinib turgani muomalatda bo'lsin, ilm zitdan boshqasida bo'lsin, yuzi bilan va qo'li ochiq turibdi. Abu Hanifa'ning rivoyatida putumu bor. Mushular ochiq turibdi, illa madahara minha, ya'ni al-wajh wal kaffayn demak. Ba'zi ulamolar bu ko'rinib turgan degan manda harakat qilgan chaqda, yo'lda mangan chaqda masalan, yoki at uloqdan tushgan chaqda, yoki bo'ron chiqib, shamol chiqib, ko'ngilning qarivasi esilib qoldigan, ya'ni shunda bir ishlarni esilib qoldigan, ko'rinib qoldigan buning sirtida, buningdan boshqa chaqda ham yerni o'yish kerak deb bunda tushunadi. Yana ba'zilar illa ma zahara minha, bu qari bir kulangi bo'lganda. Kishi butun badanni yo'gab, qariroq bo'lsin, boshqaroq bo'lsin, butun abaylar yo'gdima, yo'gandan keyin bir kulangan. Sirtdan qarasak bir gavda bor. Ash gavda, u gavdam bu aram emas. Sirtdan kelgan abay, qara abay, kulran abay kelibdi, bu avrat emas. Ma zahara insonga shundan sirtdan ko'ringan gavdisi demakchi. Abayisi bu avrat emas. Undan boshqa zibizinatlar, ishki zibizinatlar yoki badallari avrat demakchi deydi bu 3-qarash. Balki illa ma zahara minha mustasna nima desa, ya'ni bu mazhab ko'pchilik ulamolar al-wajhu wal kaffayn deydi. 2-qarash illa ma zahara minha tasarrufi esib qolgan shamolda, bo'ronda yoki bir yerdan chiqishda esib qolgan yerlar. Demak unda istisno yo'q demakchi bu qarash. 3-qarashmi unda istisno yo'q. Lekin sirtqi gavdisi shu qarisi bo'lgan, lekin başka qarasam bo'lmaydi. Qala ibn Abbas radhiyallohu anhu al-kuhlu wal khatam surmulan uzuk debdi. Yani surmulan uzuk degan so'zdan mana va min darurati ibda zina ibda'u mawdi'iha. Ashu deyilgan zibiznatni ko'rsatishdan nima kelib chiqadi? Şu zibiznat taqilgan badanni ko'rsatdi. Masalan, uzukni ko'rsatsan ruxsat desa, shu uzukni shu barmoq silgan holat ko'rsatilgan. Ya'ni buning demoqchi bo'lgani shu qo'lni ko'rsatsang bo'ldi, degan gap chiqadi. Surma degandan shu ko'z, ko'z degani yuzni demoqchi ma'noda. Nima uchun degan chaqda u uzukning o'zini ko'rsatsa hech qanday adam kiyingan, ayol kishi kiyingan holatda altın asab do'konlarda uzukni ko'rsatib tutmasdan. Bunun bir chekilgan tarafi yo'q. Endi Ibn Abbas radhiyallohu anhu tarjimanul Qur'on xatam degan ekan, uzuk degani uzukni sağgan barmoq ko'rsatilsa hech gap yo'q degan gap dedi. Shu barmoq degandan qo'lni tushungan bir ish qadar. U bir barmoqni ayirib ko'rsatib, boshqasini ko'rsatmaganda tug'ilmaydi. Ya şu mavda barmak. Aşı üzükle ma'noni silish mumkin, ma'noni silish mumkin. To'rtning hammasi sağ oldi. Ba'zi ma'noni silish mumkin, ba'zi millatlar. Lekin to'rtning qarshi sasi bo'ldi. Üzükni ko'rsatish engab barmoq kelgan narsani atab turib, saldigan o'rinni maqsad qildi. Majaz, mursal damdoq. Wal kuhlu zinatul wajh. Endi surma va shunga o'xshash narsa bu yuzningki zibizinnati. Wal khatamu zinatul kaffi. ولأنها تحتاج إلى كشف ذلك في المعاملات فكان فيه ضرورة. أساس دليل مشمده. عادة مش ناسنا إشقا احتياج با muamilda va uy xizmatlar talab ishini qilish, ishini bajarishda mushuni o'chib qo'yish ehtiyoji bor. Fayadharu minha adatan. Odatda o'chib turdi mush narsalar. Shu illa ma zahara minha, illa ma zahara minha adatan deb bunda tafsir qildi. Bo'ldi degan gap chiqdi ma'noda. Lekin ulamolar surmini
agar zinnatni uchun sürtgan bo'lsa, sirtqa surma tortishsa bo'lmaydi, davolanish uchun sürtgan bo'lsa bo'ladi deb qaraydi. Undan boshqa yüzü sürtülen girimni sürtib tutsa bo'lmaydi deydi. Endi Hanifi mazhabinki qarashini o'qitishni, ammo endi ulamoning qarashlariga qarab boqaylik. Mesela to'rt mazhabning qarashini qarab baqsak, Hanifi mazhabda al-wajh wal kaffan dedi. Bunga qadam degan nima qotadi? Hanifi mazhabning uch imom, ya'ni ashabuna deymiz-ku, ashabuna mushunda qaraganligini, yani al-wajh wal kaffan mustasna deb qaraganligini İmam Tahavi Şerh-i degan kitobda, Saraxsi Mabsut degan kitobda, Abu Bakr al-Jassas Ahkamul Qur'on degan kitobda naql qilgan. Undan boshqa naql qilgan. Bu naql qilgandan bir misol oldik. Ya'ni Hanifi mazhabda unda avrat emas degan qarash yo'q degan gap bo'lsa, unda shu chaq deydigan gap. Abu Hanifa va uning ikki shogirdi bunda deganligini shu Imom Tahavi va Abu Bakr al-Jassas va Saraxsi naql qilgan. Nega Hanifi mazhabning imomning qarashiganda al-wajhu wal kaffan mushundan boshqasi avrat. Abu Hanifadan kelgan bir rivoyatda tutma avrat emas. Bu Hanifi mazhabning masalasi. Yani Maliki mazhabchi, Maliki mazhab İmam Malik uchiq demagan bo'lsa-mu, lekin Imom Malik bunda degan deb qaragan qarash shu mazmun, masalan Muvatta'da shunday bir mazmunda keldi. Bunun şerhini qilgan Baji Muntaqa degan kitobida, Muntaqa Sharh al-Muwatta, shunda Imom Malik bunda qaraydi deb yakunladi. Yana İmam Ibn Rushd, cho'ngda da Ibn Rushd Al-Bayan va Tahsil degan kitobida Imom Malikning qarashini bunda yakunladi. Yani İmam Qurtubi Ahkamul Qur'on degan tafsirda mushu İmom Malikning kelgan qarash deganda mazmunda gap qilgan. Unda İmom Malikning shunday qarash keldi. Al-wajh wal kaffan deb. Yani Şafii mazhabiga qarasak, Şafii mazhabida İmam Şafii al-degan kitobda o'zi yozgan kitob. Bu al-wajh wal kaffan dedi. Ve kullul mar'ati awra dedi. Ve kullul mar'ati awra illa kaffayha ve vejhaha. Yani iniq İmam Şafii'de iniq o'zi yozgan kitob keldi. Ve zahru qadamayha awra. Ustininki dumbisi avrat, lekin tapini avrat emas degan mazmun. Navki İmam Şafii'den masalasida 50% avrat, 50% avrat emas deganday. Hanbali mazhabimi ash mazhabda hisob qilingan sahih rivoyatda İmam Ahmadning kelgan rivoyatda 100 avrat emas, 100 bilan olqon avrat emas kelgan. İmam Ahmaddan 3 xil rivoyat kelgan. Bir rivoyatda biz hozir degan rivoyat boshqa 3 imomniki o'xshaydigan. Yana bir rivoyatda 100dan boshqa joyli avrat, yana bir rivoyatda butun badan avrat dedi. Lekin shu 3 rivoyatning ichida Hanbali mazhabda hisob qilingan rivoyat qaysi desa, shu 100 bilan qo'l avrat emas degan qarash. İmam Ahmadning nashxil kelgan rivoyatlarini Hanbali mazhab qaysi hisob qildi, inovatlik deganni ayirishda al-insof fi ma'rifati ar-rajih min al-khilaf degan kitob bor. İmam Mirdaviyning. Ashunda as-sahih min al-madhhab anna al-wajha laysa bi'awrad. As-sahih min al-madhhab al-hanbali. Yana Ibn Qudama al-Mughni degan kitobda mush qarashni mazhabning qarashi deb o'tirib qo'ygan. Lekin unda mushlar to'rt mazhab xuddi bunda akasak to'rt mazhab yüzünden qo'l avrat emas deganda, lekin mazhabning ulamolari, mutaqaddim imomlar shuna degan bo'lsa, endi keyingi ulamolardan hozir zamon buzilib ketdi, fasiqlashib ketdi, axloqsizlashib ketdi. Shunga fitna fasoddan saqlanish uchun yo'gishi vojib degan gapni o'tirib qo'ydi. Bu yosh ayollar yo'gishi lozim degan qarashni o'tirib qo'ydi. Nazariya jihatdan yüzüden qo'l avrat emas degan asos to'rt mazhabda bor qarash. Ilgirki imom shunday degan, keyingi zamon buzilib ketdi deb fitna fasoddan saqlanish uchun yo'gish vojib degan. Shunga fitna fasod bo'lmaydigan bo'lsa, Alloh taolaning oldidan turib namoz o'qiydigan shulab qolsa, yuzni o'gmaydi deydi. Yuzi avrat bo'lmaydi. Qo'lni shunda. Yani bu masalada ulamolar izlangan, ikki taraf bor masala. Yuz avratmi, avrat emasmi? Ayetler qarasak, hammasi shunda ehtimolliq. Masalan,
avrat deganlarning dalillari asho yudnin alayhinna min jalabibihinna degan oyatni dalil qildi asosliqqa. Bu Ibn Mas'ud, Ibn Abbas va Ubayda Salmaniydan kelgan qarashda tafsirda yuzni yo'gaydi, faqat bir ko'zni qo'yib qo'ydi degan. Mushahidning yudnin alayhinna min jalabibihinna degan mushqarashni tutganlardir. İkili ko'zni ochib qo'ydi. Eğer mushqarash amal qilaysa, bir ko'zni ochib qo'yish lozim. Bir ko'zni ochib qo'yish hozir hech kim amal qilmasdi. Ya Hanbali mazhabi bor. İmam Ahmad'dan bir rivayet bor dedi. Ha, mesela İmam Ahmad'dan shunda nashqil qarash keldi, lekin Hanbali mazhabiga vakillik qilgan qarash shu. Lekin İmam Ahmad'dan shunda butun badani avrat degan qarashni kelgan. Endi diye ulamalarım varmış dedim. Ne basar diyen mi? Lekin neziriye cihattan yüz öğretemez diyen karaş şu kuşluk. Yüzmü öğret diyenlerinin delili aşı ayet. Yuddin aleyhine min celabibihinne. Hani ikinci delili illa ma zahara minha ve la yuddine zinetahunne illa ma zahara minha. İlla ma zahara minha. Sırtı kelgan jilbabdan başka zinnetini açmışsın degan bo'g'achqa bütün beden avrat demakchi. Bunun başka bayatın çıkan el mar'atu avra fayda kharajat istashrafa şeytan deganning dalil qilgan. Lekin bu hadis aciz. Nima ishki oyatdan dalolat unda nas emas unda. Keskin holatdan san bizning avratni bildiradigan nima dal unda chiqdi demaymiz. Endi ehtimolliqi bor. Yüz avrat emas deganlar bayatın biz dedik-ku illa ma zahara minha, yani illa ma zahara minha adetten da kişiler muamele qilishda, turmuşda, ilim setimda o'chib turgan shu yüz bilan qo'ltaya demakchi. Bu bir dalil. İkincisi hadisda la tantaqibul muhrimatu va la talbasul qaffazayn dedi. Ihram bağlagan ayol, haj umriga ihram bağlagan ayol niqob taqmaydi, qalay kiymaydi dedi. Bu avrat emasken natija chiqdi deydi. Endi qarshi taraf deyishi mumkin. Odatda shunda niqob taqaydi, qalay kiydi, hajda ihrom bo'lgan chog'da taqmaydi. Bu ihromga xos bir ruxsat. Undan keyin bu shunday hozir mafhum muxolafa olsak, odatda shu narsani taqish kerak degan mazmun chiqdi deydi. Lekin ma yuz avrat emas deganlicha desa, mushadisda ona niqob taqmaydi, qalay kiymaydi degandan keyin hajda bu bir ibodat bo'lgan ekan, avrat ochiq holatda qiz dursunmasi kerak. Bu ruxsat qilganlikka avrat emasligining dalili. Ta'abbudi debmi? Yo'q, ham ta'abbudi bizma avratni ta'abbud qildish yo'q-da. Yo'q. Avratni ichib bu ibodat qilishga yo'q qildish yo'q. O'ylaydi, endi o'ylaydigan ba'dir. İslam şu yurgashni buyurganmi, buyurmaganmi deb shuni oydinlashtiramiz hozir. Ya'ni islomning hukmini bir bilaylik. Undan onun ya to'g'ri chiqa, uning o'ylig'ini ya xato chiqa. Lekin biz hozir shuni oydinlashtirish bosqichida. Endi Hazrat Aisha erlar o'tgan chog'da yog'liqni tashlabdiq degan rivoyat bor. Ondan keyin bu yüz avrat deganlar mana erlarning oldida, ya'ni yuzni ochib qo'ymagan-ku, avrat bo'lg'achqa nima uchun uningni boshqa ochib turibdi bu avratni ochib qo'yib ibodat qilish bo'lamdi desa, Alloh taolo degandek ta'abbudi deyish mumkin. Boshqa dalil bormi? Boshqa dalil bor edi. Masalan, hadisda kelgan Saf'aul Xaddayn degan rivoyatga tayindi bular. Hayitda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam namozdan keyin erlarga vaziyat qilib, keyin ayollarning qishqirib vaziyatiga Hazrat Bilal etikini eshib turdi. Ayollar müzik alqılarını tashlab turdi. Nima? Endi men do'zax ahlining ko'p qismining ayollar ekanligini ko'rdim degan chaqda ayollardan siz gap so'rdi-ku. Bu nima densa, bu kufran dedi. Bu kufrun billahmi yoki boshqa kufrmi bo'lsa, kufranul ashir dedi Rasululloh. Shu chaqda gap so'ga ayolni sifatlagan so'z
faqamat imra'atun saf'a'ul khaddayn deb kelgan. Bu Sahih Muslimdagi rivoyat qo'ydim. Degan saf'a'ul khaddayn degan mush so'zning hadisda zodi sabit emasga talash-tartib qiladi. Ammo Sahih Muslimda ketgan. Saf'a'ul khaddayn degan ikki ma'nosi sal charchab ketgandek yoki sal qardab ketgan, rengi o'chib ketgandek bunda bir ikki ma'noda o'chiqdi o'shalma demoqchi ma'rifatning dalil. Yana bir hadisda bir ayol Rasulullohga o'zlariga o'zim bir vatdan dedi shuni, ama vahabtuka nafsi dedi. Qur'on Karimda va mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabi. Shu chaqda Rasulullohga ustiga qaradi, butun bir qarivatdi degan rivoyat kelgan. Shu chaqda bu ayol yuzi o'chiqdi deb turoldi, ma yuzi o'ratamas degan dalil ekanlar. Andan yana bir dalil Rasululloh shu tag'isining o'g'li Fadl ibn Abbasni aqlini gashtirib Mina'ga ketayotgan chaqda, Muzdalifada bu Mina'da bu. Imra'a min Khat'am qabilasidan bir ayol kelib fatvo so'rgan. Bu ayol chiroyli qayergan. Asli rivoyatda imra'a vadi'a deb kelgan. Chiroyli qilgan bu. Min al-husn, vada'at min al-husn dediqo, sa'at jamal chiroyli ayol. Bu nimani bildirdi olsa, yuzi o'chiqdi degan gap. Hatta Fadl ibn Abbas umi kelishgan yigitda bu Fadl ibn Abbas u ayolga qarab qoldi. U ayol Fadl ibn Abbas qarab qoldi. Endi Rasululloh Fadl ibn Abbasning bo'yinni atrofga qarab. Birinchi qarab turishning to'g'ri emasligi chiqdi. Al-ula laka va thaniya alayka. Ha? Ikkinchi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam axloqi. Bu xato ishni qildi. Testakka vaqtimizni go'y yutlosa deb undan qilgan yo'q. Unda ish qo'ydi. Bu dalilmi yomon emas endi. Shu chaqda o'sha ayolning o'zi o'chiqdi. Fadl Abbas ona chiroyli qayloqqa qarab qolgan deb turdi. Bu ayol so'rdiqamasdan dadam tugida o'tirolmaydi, yo kasaldi, yo o'lib ketganda uning o'rnida haj qilsam bo'lamdi, yo ro'z qo'ysam bo'lamdi degandek mazmunda fatvo so'rgan. Va shuning o'xshash dalillarni aytildilar. Bizni o'rgatganlarmi qata dalilni tuzibdi. Sheyx Muhammad al-G'azali Sayyidisning 18 dalil va ayol kishining o'zida o'rgatmasligi debdi. Qaysi hadisni sirib tekshirganda bir joydan chiqib qolgan bo'lishi mumkin, Alloh alam. Sheyx Sharawi an-niqab laysa bimafrudin wala bimarfud degan. Farizma emas, butunlay yo'qishtiradigan, rad qiladigan ish emas degan. Men shaxsan o'zimning tarjimasi bu Alloh taolo shunda qo'yib qo'ygan bir ish. Agar bizni avrat deydigan bo'lsa, cho'qim aniq bir dalil bilan, nas dalil bilan, ehtimolli yo'q dalil bilan Qur'on Karimda ya sayyidista al-vajhu awra, vajhul mar'ati awra degan bir nas kilit cho'qim. Lekin bunda qo'yib qo'ygan musulmonlarning ba'zi sharoitini qo'ysa o'zini ochgan bo'lmaydi. Ya ba'zida yurginib taqmo yaxshiroq kiyinadiganlar yurgi ochmaydi. Deb bundaroq ijtihodiy da'vatni qo'yib qo'ygan bo'lishi mumkin. Lekin endi biz qaysi buni tarjih qilmayli, qarshilab butunlay yo'qishtirib o'tishga bo'lmaydi. Mayli avrat deganni tanlayli, avrat emas deganni tanlayli. Bularmi hozirgi zamonda niqob va hayo va axloq qarshi turilayotgan bir paytda adat yog'liqmi qarshi turilayotdi hozir. Bunda paytda yalang'ochlik avjab ketgan, badanni yo'gab yurishga qarshi jang e'lon qilinayotgan paytda agar biz avrat emas degan qarashni tanlagan taqdirdami, bizni yo'galni qo'llab-quvvatlab, taqimo mustahkam turishga duo qilib bunda turish lozim. Hech bo'lmasa bizni yo'gashgan shu musulmonning o'zining shaxsiy erkinligi bo'ldi. Masalan, odatga ijoblanishi u bir farz bo'lsa, bu mustahab yoki bo'lsa, ixtiyoriy bo'lishqa, men yo'gayman so'zning erkinligi bo'lishi kerak. Uni hech kim uni to'sanmas lazım. Albatta, ba'zi bir o'rinlarda kimligini isbotlash tekshirishida ayolni tug'izib, bizda ish tekshirishi bo'ldi. Erlar ko'magan sharoitda. Lekin uni sen o'zing yo'g'maytding deb bir kimni to'sash haqqi emas. Musulmon ayolning dilsiz ayolni biz o'rat degan taqdirda
bir qarashda kafir ayolga ko'rsasin bo'lmaydi. Chunki oyatda av nisaihinna dedimi? Nisaihinna degan o'zidan shu musulmon ayollarga ko'rsasi bo'ldi. Lekin o'zidan bo'lmagan ayollarga ko'rsasi bo'lmaydi degan mazmun chiqdi deydi. Lekin ba'zi olimlar kafir ayollarga ko'rsasi bo'ldi. Ya'ni kafir ayollarga yoki musulmon ayollarga avrti, shu er kishining avrtog'i kindik bilan siz qadar degan. Bundanki umuman xilofiy masala. Majburlasa, yuzni yo'gashga majburlasa, uni ma'qul ish lozim. Bu yomon ish qilganimda, afzal bo'lgan, fazilatli bo'lgan, texmi taqvodorlikqa yaqinlashganda, hozir sharoitda, unda zo'rlagan ekan, mayli ish lozim. Uyning buzilib ketishi bilan yolg'och o'shkisi selishtirsa, azroq tanazzul qilish lozim. O'zi avrat emas degan qarashni tanlagan taqdirdimi? Lekin yuzingni ichivat deb nima qilgan taqdirda uy buzilib ketish nimasi berib qolsa, itoat qilish bo'ldi. Chunki o'limoldan avrat emas degan o'limol bo'lgan ekan. Undan keyin bu yuz masalasi shunday bir masalamdir. Dalilli ehtimollar har ikki tarafning nurg'un o'limolari va dalillari bor. Bunday qilib qolgan masala. Lekin endi qo'l avrat emas deganlar Yo'g'anda o'chiq qo'ysa bo'ldi-ku. Qo'l avrat deganlar bu palak edim. Tushunami? Aslida avrat degan o'rinlar u besh barmoq yoki shu avrat degan narsa bunda mana bilan mujassam holatda aynan ifodali holatda ko'rsatishmi aram bo'lishi kerak. Masalan, maydis avrat deylar. Maydis chaplashib turadigan, ko'ksini ma'lum qiladigan may kiyib o shar'iy hijob bo'lmaydi. Gavdilandirmaydigan yoki rangini ko'rsatmaydigan darajada nepiz olmaslik, tavonmaslik degan shart bor asli shar'iy nimada. Hijobning o'lchimida. Do'nki hozir bu amni bunda bir tasavvulim amni. Palakiydi, palakayin lekin bu bunda barmoq bo'lmasa mana bunda chiqib qolsa asli bo'lmaydi. Hijob nimasiga o'lchamiga tushmaydi. Bu xuddi nega o'xshaysa, birdan shu tashabbus turgan kiyim kiyib olgandek bo'lishi mumkin. Bundan har biringlarda ba'zi maqarashni tanlaysiz, ba'zi maqarashni tanlaysizlar. Lekin ittifoq qilgan o'rinmi bormi? Ya'ni shu nimadan tuvan ketmaslik lozim, tuvan siziqdan. Bundan keyin ondan yuzni o'gisa obdan mayli bo'pti deyishimni ittifoq qilsam-ku. Shu arliq unda tercih har xil bo'lishi mumkin. Ya qaysi qarashni tanlasizlar, shu qarash bilan ma'noga. Endi hozir menda bir masala ig'ir duch kelayotgan masala. Men yuz avrat degan qarashni tanladi. Tanlagandan keyin uyda qaynata, qaynaka, qaynini buni qarda tamasini dastan soldi, chay qildi masalan. Bunda aslida bu ayol yuzni qoida bo'yicha yugish lozim shu. Ashuni yat erkishi al-hamul maut degan nimada o yat kishini bakrak yugish kerak bo'lib qolgan kishi bo'lib qoldi. Undan keyin bu uy ishidan qiyinchilik kelib chiqqan ekan. O biz tuqqanlar xafalab qoladi. Qanday gap? Biz bu yomon ko'z bilan qaramtoq. Bu deydi. Yani o yo'getgan birodarligidan bu Alloh taolaning amri, uni o'zimiz bo'lmaydi deb qutuldi undan. Lekin shunday ham bunda ijtimoiy nihayat bir qiyin masalaga duch kelib qoladi. Aslida so'g'alli bor. Bunday qilish lozim. Avrat emas degan qarashni tutsanglar, bo'ldi, masalalar bo'ldi. Ularga yuzni ham ichib, qo'l bilan berish qadar muomala qilsang bo'ldi deymiz. Yuz avrat degan qarashni tanlasanglar, yo shuni chidash lozim. Bedellendi. Endi bizning e'tiqodi to'g'ri deb qaragan nim bo'lsa, Allohning amri shu deb qilsak, shuni chizishimiz lozim. Yo'kanda sal qiynahol duch kelganimizda sirtda yuz avrat degan qarashni, yoki avrat emas degan qarashni afzalroqki, yo'gash degan qarashni tutib, uy ichida siqilib qolgan joyda biz avrat emas degan qarashni tutib qo'ysa, chiq qarashni unda belirli ma'sum bo'ldim. Bunun boshqa chiqish yo'li yo'q. Bu ta'simda haqiqatan unga bir chordiq ishtas. Hozir jiq oilalar duch kelayotgan masala bu. Ba'zida ayrishi mumkin, lekin o'sha bag'ish qadar ishli tarafi. Ishi va sirti.
Bir rivayet bu aciz bo'lishi mumkin. Men tekshirib bakmadim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir ayolni ama xini qo'ymagan bir qo'lni ko'rib, bu akishni qo'lim bu debdi. Ha? Qo'lning avrat emasligiga dalil bo'lishi mumkin. Sey bo'lgan taqdirda. Va yuzda avrat emas dedik. Qo'l avrat emas dedik masalan. Mush qarashga asosan taloq chiqqanda ko'k, qizil, sariqni bo'yasi bo'lamda bo'lmaydi. Ay, sürme nima uchun desa, balki zinnatlanma emas, uni ko'zni davolash, ko'zni saqlash tarafidan boshqa ruxsat qilgan bo'lishi mumkin. Paypoq kesmeyin, ba'zilar Avropaning ishtiqolda Rasulullohda ihromi vaqtida yuzga qo'ysin, u hayrat taqimsin dedi. İhramning sirtida taqash kerak. Agar undan bu taqash kerak deganga chiqmaydi bu. Mafhumul muxalafa. Dalil chiqarsa qanday darajada dalil chiqadi? Mafhumul muxalafa chiqadi. Yani ehram bağlaganda taqamaysa degan gapni g'ash ta'ti o'rsak, ehram bağlamagan chaqda tale kiyishing kerak degan gap chiqadi deydi. Bu dalil kitob ajiz, usul xudo ajiz. Şu avrat deganlar bu masalada buni bizga tushuntirish berishi lozim. Ha, Hanifi mazhabga tushuntirish berishi lozim. Birinchi, putni avrat degan, qo'lni avrat degan, yuzni avrat degan qarash bo'ldimi? 3 yerda nima bo'ldi bu yerdadir. Qo'lni avrat degan taqdirda qo'lni barmoqlar mana bilan bash barmoqni gavdalab turadigan palakas yana u ijab shar'iy doiraga kirmaydi. Yana putqa hozir kelganda paypoq kiyib olsa, u ijab shar'iy o'lchimiga tushmaydi. Chunki uni aynan ko'rsatib turadigan narsa paypoq degan. Falami shunda. Ondan 3-chi e'tiroz, sizlarning dalil qilgan asosiy muhim dalillarning birisi. Ubayda Salmani rivoyat qildi. Tafsir İbn Mas'ud, İbn Abbas'tan kelgan bir tafsir. Bir tafsirda Hanifi mazhab degandek vajibli kafar dizg'o. Yana bir tafsirda İbn Mas'ud bilan Ubayda Salmani uchaydan nima degan? Bir ko'zdan o'chib qo'ydi, boshqani hammani yo'gaydi degan. Ular hozir ham sizlar buni dalil qilib akilisizlar. Ayni vahida deganga siz ikki ko'zni o'chib qo'ysanglar bo'lsa, ma'noda ojizlik bor yana. Yani aslında e'tiroz qilsak bo'ldi. Ya niqob taqgan niqobda ikki ko'zga o'chib qo'ydi. Hozir shu bishkundan o'chib qo'ygan niqob taqgan demakchi. Ya ashu bizning vujudga mesela chumbal, ya to'romal, ashnaslar mana hech qanday shamol o'tmaydigan bir ko'z, ikki ko'z degan gap yo'q. Buning ustiga yana bir e'tiroz, yuzi ochiq tursa, bu mahasinul mar'a, ayol kishining go'zalligi yuzi tursa, bu avrat bo'lish kerak degan bir masala bor. Mushu yuzi avrat deganlar mushu dilni akildi. Ayol kishining butun go'zalligi yuzida bor. Yani 90% go'zalligi yuz bo'ldi. Kishilarni jalb qildigan yerim shu. Bundan keyin bu yuz avrat bo'lish kerak deydi. Uningga e'tiroz bildirganlar hammadan bak jalb qildigani ko'zi. Mesela Arapning shoirlarimi shu ko'zni sifatlab she'rini to'kib o'tgan. Bundan keyin agar jalb qilish bo'lib qolsa, uni ko'zini yo'yish kerak desin qarashing bo'yicha. Masala bu jalb qilishga gap emas degandek e'tiroz bildi. Bu hani ikki taraf bunda bir-birini cho'qishib, oyoq tugmaydigan, bunda qo'yib qo'ygan ish. Buni hozir qadar ikki taraf bunda munozirlashib, bir tarafni qoyil qilib bu ixtilofni tugatgan ahvol yo'q. Hatta asan Şeyh Albani rahmetullahi alayhi shu masalada hadis tarafdan, dalil tarafdan izlanib, nas bir kitob yozgan. İsmi uzun. Kitobning ismi Ar-Raddul Mufhim ala man khalafa al-ulama wa tashaddada wa ta'assaba wa alzama al-mar'ata bi satri wajhiha wa kaffayha wa awjaba wa lam yaqtana bi qawlihim innahu sunnatun wa mustahab. Kitobning ismi bu bunda bir biz izlangan vaqtimizda hozirgi amal qilish tarafda yuzni yo'gash yaxshi deb tanlashi mumkin. U boshqa masala, lekin nazariya jihat, ilmiy nazariya, sat nazariya jihatdan izlangan chaqda tadqiqotchi va tajarrud degan ruh bo'lish lozim. Ya'ni men ma tarafni qo'llaydim degan u mavqeda turib emas, o'ttirdi lillah turib, hamma dalilni to'kab, shunda tasqaydan gap. Va o'ylayman Şeyh Albani rahmetullahi alayhi shunda qilgan bo'lishi mumkin. Nima uchun degan chaqda Şeyh Albani u yuz avrat emasdi deb turdiganlarning mavqesida emasdi. Saudiya Arabistonda yashaydi. Saudiya Arabistonning umum iqlimi yuz avrat degan qarashni yaqinlashdi. Lekin Şeyh Albani tadqiqlab o'zining tadqiqot natijasini to'liq jasorat bilan e'lon qilgan.
Gerçi onun ne kadar hücum kepkizliği Suudi Arabistan'da kovuluşu mümkün. Aynı olsun mu? Öğretemez. Ben hadisi tatbik kıldım, tekşirdim. Neticemi de çıktı deb oturup koygan. Şu anda özünün tatbikat neticesini hech qanday yüz xotira yoki o'zining turayotgan joyining ko'ngli keladigan bo'lsa-mu yo xafalab qolgan bo'lsa-mu, haqni o'tirib qo'ygan bo'lishi mumkin. Ya shunda tadqiqot qilib, men nazariyatni ma'ni tarjih qilma. Yanda qaraydigan bo'lsa, sharoit bunda ekanda, men qarash tutsam bo'ldi ekan deb, qarashni tutamni do'rim qilsam, u bizga gap. Lekin nazariyatni ilmiy tarafdan ashulilla haqni o'tirib qo'yish lozim. Muşunda adam insançılıkta özünün burun bir tutkan mevkası, yakalap kalan, karıştırılıp kalan iken, aştırıkka tartışka, hadiste bunda igip bakışka tirişilen gel. Bu şuna belki bir sınak nasıl oluşu mümkün. Allahu alem. Kale ve fil kademi rivayeten, yani tut meselesinde iki rivayet geldi dedim. As-sahihu annaha leysat bi avratin fis salati ve avratun harices salat. As-sahih degandan, Hanifi mazhabda bir necha qarash baliq chiqdi. Shuni ishi to'g'risi ma'lum dedi. Boshqasi xuddi fasid qarashdak. Va kitobda mush qarashni tanladi. Namozning ishida avrat emas. Shuni puti o'shiqqa qadar o'chiq qilib namoz o'qisa bo'ldi demoqchi. Lekin sirtda talatuzga chiqqan chog'da yat aksh qarshi bo'lmaydigan avrat. Bu bir qarash. Ya'ni bu mazhabda uch xil qarash kelgan aslida. Ma kitobda sahih degan qarash bunu Hasan ibn Ziyad bilan İmam Tahavi rivayet qilgan. Yani bu şu imamның, Hanifi mazhab imamlaridan rivayet qilgan qarash. Bu zahir rivoyat emas lekin. Lekin maktab zahir rivoyatni olmay, ma qarashni tanladi. Endi yana birisi zahir rivoyat. Zahir rivoyat shu yüzülan qo'ldan boshqa hamma avrat degan qarash shu. Yana bir qarash avratun mutlaqan. Namazın işi da namazın sırtı dememiz. Avrat. Namazki avra mutlak bu bir qarash. Maktab degan ayırgan qarash bir, ikki, üçüncü qarash nima? Leysat bi avra. Avrat emas degan qarash. Bu mutlaqan, ha? Hidayetmi? Avrat emas deganni sey deb qaragan. Al-asahda. Yani şu meselesi qanday gap? İmam Abu Hanife, yani İmam Şafii'nin şagirdi Al-Muzani, yani Al-Thawri, bula avrat emas deb qaragan. İmam İbn Taymiye bu qarashni kuchlantirgan. Al-aqwa qarashmi shu tarjih qilgan. Nima shunsa Alloh taolo va la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha degan. Wal qadamani zahiratan. O'chiq turgandan boshqa degan ekan, lekin put o'chiq turdi odatda. Dehonlar, yezlarda, ayollar shu yalon oyoqlamanda mo'ngdi. Hozir bizning yezlarda shuna mashum ketizliqqa. Ondan uzra kelgan taqdirdimi, manga vaqtida qadam olgan ekan, put eshib qoladi. Anda bu mush qarashga asosan, Hanifi mazhabning qarashiga asosan yuzni va qo'lni avrat emas dedik-ku. Yuz degan butun go'zallikni namoyon qiladigan ya turib, yuzda avrat bo'lmasa, uning qaraganda unda shahvat qo'zg'aydigan o'rin emas. Bu avrat bo'lmasligi lozim. Qiyas avlaviy demoqchi. Lekin bularning asardan dalili, oyat bilan billamda, asardan dalili Aş illa ma zahara min hadiyanda İbn Mas'ud tefsirde al-qart vel khalkhal deb istisnani imdad etdi. Khalkhal degan bu shu o'shiqning ustidan kiydigan bilezik khalkhal. Qart deganda alqa binasi. Nonki öğretemez degan gap shu Ibn Mas'uddan kelgan bir tafsirda shunda. Lekin jalliqroq dalil öğretemez degan qarashning jalliqroq dalil Hazrat Aishadan kelgan. Hazreti Ayşe'den sahih kelgan rivayette Hazreti Ayşe illa ma zahara minha degan oyatni al-fatah yoki al-fathu deb tafsir qilgan. Fath degan putning barmoqqa soldigan uzuk. Uyg'urda unda yo'q. Shucha arabda xalqalmo arabda bor, Uyg'urda yo'q. Putning barmoqqa soldigan uzuk.
Tun barmağa saldığa üzüp bunun müstesna illa ma zahara minha degendiken öğretemez denge etmişlermiş bu da. Bu Hazreti Ayşe'nin kelgen 8 sene bilen kelgen rivayet. Balki muşunu bilan rahat canlanıp ketdi. Abu Hanifa'nın öğretemez degan qarshi. İmam İbn Taymiyami tercih qilgan. Andama erlaninki hoşdan eşip ketgini dozaqda masalan diyendek anda şeklini bağmasmı? Şu hadislerden birisi de Ummu Salama radıyallahu anha ayol kişinin putu uçqalıdı diye vaqtda bir g'irich uzroq kayson degan. Bir g'irichni uzsa unda bo'lsa, ya'ni mangan chaqda uçqalıdı. Mesela bir g'irich uzun kayson yutgan chaqda uchi chiqqalıdı degan chaqda idan yarxina zira'a degan. Unda bo'lsa bir zira yani 40 santta 20 metrdek uzun kayson. Yani unda so'rilib, to'yqonligidek so'rilib mangdu degan gap ham bor. Buni put avrat deganlar dalil qilganmishlar. Idan yarxina zira'a degan hadisni. Lekin bu hadisni cho'nqurlab tekshirganlar, Imom Ibn Taymiyya shunda bu hadisning ba'zi rivoyatlarida tankashifu aqdamuhunna deb kelgan, putlari deb kelgan. Lekin ba'zi rivoyatlarda mesela İmam Ahmadning, İmam Ibn Majahning rivoyatida idan takhruju suquhunna deb kelgan. Qachoq ish qildi degan ekan, jig'aracha manchak uzun kayson degan. Yani bu yerda put ish qildi degan ahvol yo'q. Qachoqning gapi bor, yani avrat ish qildi degan gap. Agar mush tankashu suquhunna degan mush rivoyat hisob aqdamuhunna degan hisob emas desak, hech qanday dalil yo'q demak. İdan takhruju suquhunna paçka ish qiludun dada degan rivoyatni İmam Ahmadning rivoyatini, Ibn Majahning rivoyatini Shayx Albaniy sahih degan. Amaliyotda rasmda uyda ular qaraydigan bo'lsangiz yomon tasbih. Ayakis namoz o'qigan chog'da u paypoq yeb nima qilishi tas. Yezda dehqon ayollar etizariqning ishlarida, o'lda unda paypoq kiyib nima qilolmaydi. Oyog'im kelmaydi, oyoq mangdi. Avrat degan taqdirdimi? Hozirgi kelgan paypoqlar, ya'ni hijob shar'iy o'lchami tushmaydi. Putni mana bunday bilan ko'rsatib turdigan. Bu tarafidan shunda tanqidga uchraydi. Lekin Hazrati Oyshadan say sanatidan kelgan ekan, İmam İbn Taymiyya buni to'g'rilab qaragan ekan, bu bo'lgan qarashgan. O'shunasti. Qala walau inkashafa zira'uha jazat salatuha. Bilki istiqasımı namaz durus oldu deydi. Dikkat qilinglar. Li'annaha min az-zinati az-zahira. Çünkü umma sirtqi zinnet illa ma zahara minha min shidamishmi deydi. Wa huwa as-suwar. Ashu zinat zahirani içinden battı, bilezik battı. Ve tahtaju ila keşfihi fil khidmati kat-tabkhi vel khabzi ve satruhu afdal. Bunun üstüge öyle hizmet qilgan chaqda, may yaqqan chaqda, tamoq atgan chaqda, kir jug'an chaqda shu bilak o'sitmisi bo'lmaydi, bilakni turatmisi bo'lmaydi. Yag'ni turab, bilakni o'shib qo'ymisi bo'lmaydi odatda. Lekin mush qarash, mush kitobda hozir kelgan qarash, Hanifi mazhabga vakillik qilgan qarash emas bu. Diqqat qiling. Yani aslida Hanifi mazhabning qarashi al-wajh wal kaffayn dedigo, ana uningga qadamni qatdi. Bu uchi. Uning boshqa ruxsat yo'q. Zahir rivoyat shunda. Hozir bu yerda akagini ruxsat qilgani, bilakka ruxsat qilgani Abu Yusufdan g'ayri zahir rivoyatga kelgan qarash ojiz qarash. Davonikin zira zahir rivoyat avrat. Endi bu yerda vasatruhu afdal dedigo, uni yo'g'ich afzal desa, zahir rivoyat bo'yicha unday emas, vasatruhu vojib. Lekin bu kitobda undan o'qib qo'ydi. Tushaychi bo'lsinmi? Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.